hammaga salom o'rtoqlar. Bugungi videoligimiz o'rtoqlar, Semnaplay'dan qanday qilib ro'yxatdan o'tish, qanday qilib to'lov qilsa bo'ladi, shu narsalarni tushuntirib o'taman o'rtoqlar. Bu videomizni videoni oxirigacha ko'ringlar, chunki foydali video o'rtoqlar. Videoga like bosib, maksimal darajada do'stlaringizga tarqatib beringlar o'rtoqlar. Kanalimizni kuzatib boringlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Hammalaringizga rahmat. Qardeshkada bo'lamiz bir-birimizga o'rtoqlar. Play Marketdan Semnaplay'dan programmasini tortib olamiz. Eski Semnaplay programmasini o'chirib olamiz o'rtoqlar. Semnaplay degan programma chiqdi yangi. Yangisi o'shani o'rnatib olamiz o'rtoqlar. Menda dash o'rnatib bo'ldim. Eshirib ham ko'rdim, ishlatib zo'r chiqdi o'rtoqlar. Buni ochishga bosamiz. Beta so'rayapti, rus tili, o'zbek tili. O'zbek tiliga qo'yib olamiz o'rtoqlar. Kirishga bosamiz. Oldingida qo'ya Google account orqali ro'yxatdan o'tamiz o'rtoqlar. Google accountga bosib olamiz, beta accountlarimiz chiqadi. Mana bittasiga bosamiz. Endi oldin ro'yxatdan o'tganlik uchun mana o'rtoqlar ro'yxatdan o'tib oldik, account orqali ro'yxatdan o'tdik. Endi buni to'lov qilishini ham tushuntirib o'taman o'rtoqlar, qanday qilib to'lov qilsa bo'ladi. Mana jonli efirlar ham ketadi, besplatni ham yetmaydi o'rtoqlar, mana deppada. Jonli efir ketaveradi, musiqa, onlayn kino, sinema, u boshqa hamma narsa ketaverar ekan o'rtoqlar, bepul. Pul yetmaydi bundan o'rtoqlar. Hatto poyis degan joyi ham bor ekan o'rtoqlar, kino multfilmlar qidirib topsalang bo'laveradi ekan, ko'rsalang bo'laveradi. Bitta filmlar, seriallar ekanlar ekan o'rtoqlar. O'rtoqlar obuna va to'lov degan joyga kirib olamiz. Mana shunga bosib olamiz. Hozir. Shunga bosamiz o'rtoqlar, to'lov qilish uchun. Obunani sotib olishga ishonchli, ishonchingiz komilmi deyapti o'rtoqlar. Tasdiqlaymiz. Bu yerda mana Paymeo va Click deyapti. Kimda Click bo'lsa, Click orqali to'lov qilasiz o'rtoqlar. Paymeo bo'lsa, Paymeo orqali. Menda Paymeo borligi uchun bosdim Paymeoga o'rtoqlar mana. 15 ming so'm to'lov so'rayapti o'rtoqlar. Bosamiz. Paymeo o'zi olib kiradi Paymeoga. Mana 15 ming so'm mana kartamda hozir yetarli mablag' yo'qligi uchun. Avval yetarli emas deyapti o'rtoqlar. Oson to'lov qilish ham, ko'p kishi to'lovni qanday qilamiz deb savol berdi o'rtoqlar. Shunaqa qilib to'lov qilsalar bo'laveradi o'rtoqlar. Mana to'lash degan nimaga bosib borasizlar o'rtoqlar. To'lov o'tadi. Bir oy VIP bo'ladi, ko'rib boraverasizlar o'rtoqlar. Serialmi, kinomi, nima bo'lsa ko'rsalar bo'laveradi. Shunaqa qilib ro'yxatdan o'tsalar bo'laveradi o'rtoqlar. Oson bu. Daje ishlatib ham ko'rdim, yaxshi ishlayapti. Yangi versiyasi ekan bu. Eski programmasini o'chirib tashlayverasizlar. Semnaplay'ni o'rtoqlar, Semnaplay degan yangi programmasi chiqdi. Play Market'dan tortib olasizlar o'rtoqlar. Hop, hozircha shu o'rtoqlar, tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsanglar, men javob berib boraman. Pastiga nomerimni ham yozib qo'yaman, telefon qilib so'rashlaringiz ham mumkin o'rtoqlar. Hammalaringizga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Videoga maksimal darajada like bosib qo'yamiz o'rtoqlar, podeshkada bo'lamiz. Rahmat.